Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Shuhrat Musayev. Do'stlar, bugungi videomizda bizni eski qadrdonlar, bundan tashqari mana bir yildirki shu insonlarni xalqqa berayotgan g'oyasiga qarshi chiqib kelyapman. Nega? Mana oddiy misol qilib aytamiz. Birinchi o'rinda Bag'dad Ismoilov degan ana Shavkat deydigan bor-ku. Bilsanglar kerak uje. Prezidentimizni har kuni chiqib, so'kib, obro'sizlantirishga harakat qilib, o'zini qo'rqmas botirdek ko'rsatadigan bitta qora toyir bor. Sen uzunday murtlash qaramoqqa qalsang, shunday murtlash kemtirlaring, murtlash xatimlaring aqal jo'yotib atsang. Bularni qarasang, murti bor ana, biroq bayr qalbuyna. Xullas, Bag'dadjon internetga chiqib gapiraveradi, faqat so'kadi o'zini Alpomish demokratik partiyasini kottasi deb tanishtiradimi bilmayman. Lekin na o'qimagan, saviya 0. Og'iz bilmayman. U yoshligi qanaqa o'rnak bo'ladi bunaqa odamlar. Onasi ham qolmaydi, boshqasi ham qolmaydi, chiqib so'kuveradi. Voy! Bag'dad qo'rqmas ekan. Voy! Deydiganlar ham paydo bo'libdi. Men hayron qolamanda. Bag'dad qatta Qirg'izistonda yuribdi. Bu bir. O'zbekistonga kelishga duxi yetmaydi bu ikki. Uchinchidan odamlarga berayotgan g'oyasi o'ziga qarshi chiqadi-da. Mana oddiy misol Bag'dad. O'z senga gapiraman-da bu gapni. Sen tupoymisan? Yo'q, tupoymisan. Baribir tupoysan. Tushunasan? Unisi ham bunisi ham. Aytsam biz Qoraqalpog'istonda yashab yuribmiz. U bu do'st, sen Qirg'izistonda yashab yuribsan, Qoraqalpog'istonda emas. Bizlarga hech kim qazaniga tugun haqqi yo'q. Bizlar Qoraqalpog'istonda yashab atırmız, O'zbekistonda emas. Sen iflosni ketingdan odamlar chiqib bir nima qilishga majbur emas. Zo'rmisan? Qunchalik qo'rqmas qora toyirmisan? Marhamat, kel. Kel. Kel, men seni kutib olaman. Kel, duxing yetadimi? Duxing yetmaydi. Sen qo'rqasan. Chetda turib odamlarni o'zingni ana av deb itga o'xshab akillashingga undan chaqirib yotibsan g'oyangga. Ey iflos, toming ketganmisan? Yo'q, bu savol uchun ortiqcha, boya tupoyligini aytib bo'ldim. Xullas, Bag'dad, gapirayotgan gapingda ma'no mantiq yo'q. Sen aytayotgan bir so'zingda bir tuk bir normal narsa yo'q. O'zing ne deyapsan, ne qilyapsan, o'zing bilmaydigan odamsan. O'zingni aytayotgan so'zingga o'zing qarshi chiqadigan odamsan. Nega aytib berayim masalan? Misol. Sen aytyapsan, geyla bosib ketdi, geyla. Kim gey? Sen bizni prezidentni gey deyapsan, bizni odamlarni gey deyapsan, gruppalaringda hamma o'zbeklarni geyga chiqarib o'tiribsanlar. Shahar bedaroz emas, tilingga ehtiyot bo'lgin tilingga. Tushundingmi? Hech narsa qilolmaydi deb o'ylamagin. Mejnarodni sudga berib bo'lsa ham Qirg'izistonni o'zini sani mazangni qochirib tashlasa bo'ladi. Tushundingmi? Sen iflossan. Normalni odamlar endi shakllanib kelyapti, endi oyoqqa turishni boshlayapti, o'zgarishlar bo'lyapti, boshqa bo'lyapti. Shu payt qatladan dursangga o'xshagan maymunlar chiqib kelib qiladi, ana alg'i Qoraqalpog'iston partiyalari bilan birga bo'lib olasanlar-da, aman tursik ketidan yugurib yurasanlar. Ey iflos! Gapirayotgan gapingni o'ylab gapirgin. Sani kichkina bolalar ham eshitishi mumkin. Tarbiya nol sanda. Bu kishi alkogoliksan o'shaning uchun. Tushundingmi? Bolalaringga bera olmagan tarbiyani xalqqa bermoqchi bo'lsanmi? A? Bolalaringga bera olmagan tarbiyani xalqqa beraman deb o'ylayapsanmi? Sen bolalaringga tarbiyani beryapsan, bor. Qo'lingdan bir ish kelmadi. Butun umr boqmanda, butun umr bir ani otini men neudachnik bo'lib o'tding. U kim aybi? Prezident aybimi? Xalq aybimi? Kim aybi? O'zingni aybi. Biz Qoraqalpog'iston xalqi, sen Qoraqalpog'iston xalqi emassan. Sen nikto. Cho'nsam nikto. Xalq o'z yo'liga. Sanlar chet elda turib olib, boshqa davlatda turib olib, xalqni qo'zg'alonga chaqirib olsanlar, ochiq oydin
Özbek milletini yomonlayapsanlar, açık aydın Özbekistan prezidentini sokuyapsanlar. Yani halkı Özbeklere, milletke karşı koyuyapsanlar. Hey. O kaşanga şigim indemeye oturabiliriz halkım o kaşanga şigim bu. Odamlar öyle fikir kılıyorlar. Bu iplos çıkıp deputatlı sayılıyor bir milleti var. Bu uslanı hoşçuyla barışı barmasını. Menge kızığı yok. Misal. Deputatlar ne kadar verdi halk için dedi. Sen ne kadar verdin halk için? Şunçadan beri akıllı bir atıp sen. Bayramlaman, barman da. Yetin buna o 22 dekabr canağı deputatlar da sayılığa batır koyun. Sayılığa odak bayattı da. Bu sayılığa da adil sayılığa yok koyu işkanlayı. Bu deputatlar sizlerden kaçı bırakınızdın meseleniz şişip verdi. Aman Türsik ne kadar verdi? Bir dakika ne kadar verdi? Başkası ne kadar verdi? Kim ne kadar verdi? Senle ne kadar kıldın? Bir gış üçün kafil buldularin mi bu rahmette? Yoki bir bemor üçün bir nima qilib berdilaringmi? Bir qiynalgan oilaga yordam berdingmi? Yo'q. Sanlar bir-biringni itarish bilan ovorasanlar aqqa. Tushunsam. Oddiy misol gapirayotgan gapingni qara. Mana men saylov masalasini o'tkizdik, to'g'rimi? Bu geyla bosib ketdi, u o'zini bayramlarini bizaga tiqyapti, menga qara. Qoraqalpog'iston bilan O'zbekiston bitti. Tushunsam, biz og'a-ini og'ayini, opa singil, quda anda degan narsamiz. Undan tashqari Qoraqalpog'istonni imini karimnoy o'zbek millati 600 mingdan oshiq. 600 mingdan oshiq karimnoy o'zbek nasliyasi bor. Sen iplos o'shatdi shunchalik u deyapsan, bu deyapsan. Lekin sen faqat millatni o'ylayapsan, bir millatnigina o'ylayapsan. Xalqni o'ylamayapsan. Sen ikki do'stni bir-biriga qayrash uchun o'rtada har xil narsani o'ylab topayotgan g'alamis iflossan. Yo'noto'g'ri gapirdimmi? A? Shayton bilasanmi? Shaytonning ishi san eshingda. Men yonimda do'stim bor. Men u bilan do'stman. Lekin sen kirasanda menga bunaqa deysan, unga bunaqa deysan, menga bunaqa deysan, unga bunaqa deysan, haligi ikki do'st bir-biriga qarilib bir-birini go'shini yedi. Xalq deganda sen bitti millatni tushunmagin. Sen tupoyligingni shu yerdan o'zi bilsa bo'ladi. Keyingi masala. O'zbekligi emas. O'rtoqlar buni gapiga provokatsiya qilib, o'zingizga olmanglar. Kerak emas. Endi o'sha Qoraqalpog'istondagi bizni jigarlar ham, o'zbeklar ham, Qoraqalpog'iston qoraqalpoqlar ham farqi yo'q. Qoraqalpoq millati bilan o'zbek millati bu bir. Tushunasizmi? Biz musulmonmiz. Bu iflosli millatchiligining urug'ini bizaga tashab, o'zligi chet elda kayib qilib yurishadi. Chet elda yuraverishadi, mazza qilib, xohlaganini gapirib, duxi baland bo'lsa, kelib gapirarmidi? Mayli qamab yorsin, mayli boshqa qilsin. Qahramon ana o'sha joyida qahramon bo'ladi. Bular hammasi soxta itlar. Soxta itlar, yollangan soxta itchalar. Hech nima qo'lidan kelmagan shu paytgacha dalshi hech nima kelmaydi. Bütün boşluğun milleti böyle gruplarda algıçıyla oturup alıp. Ne diyeceksin bu ayet söz? Bu zbik adam bağı deyip ne? Bu zbik adam bağı eşek sikken. Sikler deyip ne? Eşeği kılar, boşluğun kılar, anı kılar geçer. Bunlar onu buzuk anmasını. Bittiyse bir kitap açıp okup bir manasını çüngen insanlamaz algıçıyla. Hey. Davlat bor. Doğru mu? Sani muammoing bormi? Harakat qil, so'ra. Hamma narsa Xudodan-ku. Bu iflosli darajada sen iflos bag'da Allohning rizqiga ishonmaysan. Amanku u ateist. U g'irt ateist. Xudo bor bo'lsa degan joylarni ham qo'yib berganman. Bu kofir sifatlar, kofir sifatlar. Sifati. Tushunasizlar, o'zini kofir demayman, Alloh hasrasin. Bu kofir sifatlar o'zini g'oyalarini xalqqa berib, o'zligi chekkada turib, xalqni yugurtirib ish qilishmoqchi. Ya'ni bular uchun kimdir yugurib borib bir nima qilish kerak, qo'zg'olon qilish kerak, millatchilik qilish kerak, urush kerak, talash kerak, bir nima qilib shu fitna chiqarib qo'zg'olonga yetkazib yuborsa bo'ldi. Men maslahatim, Abdushi maslahatim. Birinchi o'chirda do'stligimiz yo'qolmasin.
ikkinchi o'chirdi. Ikkinchi o'chirdi. Hamma joyda millatlar juda ko'p. Bitta millat, bitta millat. Maşe, maşe deb ketish kerak emas. Chunki uni qo'shnisi o'zbek, uni qo'shnisi rus, uni qo'shnisi tojik, uni qo'shnisi qirg'iz. Tushunasizmi? O'ylab ish qilish kerak. Tilim bor deb har baloni gapirib, ertaga bu dunyoda ham, u dunyoda ham javobini berishi bor. Mana ko'pchilik eshitmay qoldimi deyman, bilmayman. Berdaq degani bor bilan orasida. Ermanni orqasini ochib qo'ydi. Bu ifloslar pul yig'adi. Pul yig'adi. Yig'ilgan pulni bo'lib olib yoki kimdir olib uxlatib ketadi. Ana Yerman degani butun o'sha Qozog'istondagi bizni jigarlari Qoraqalpoq millatiga mansub birodarlarimiz hammasini uxlatib, kiydirib, mashina qilib, bir-biriga tashab yuraveradi. Qaranglar, qizig'i hozirgi kunda bizni do'stligimizni, bizni birligimizni ko'rolmay o'tiribdi. Chunki bularga pul to'lashyapti. Tepadan amanga aman siyosiy qochqinni olib soqqaga o'tiradigan odam. Qayta ko'p aqshani Yerman yedi, Yermanni mashinada ketib ko'p aqsha. Amandan da 180 ming aqsha olgan u. Kenge korobkaga deb aqsha olgan. Bu yerda ministrning bari Yermanda aman tamoqqa deb aqsha bergan yo'lga. 10 ming tengeden bergan. A Yermanning qaltasida so'gizdi 180 ming aqsha bo'ldi. Aniga Yerman qilib qo'ydimiz. Navruzning lishni aqshasini qilib qo'ydingiz. Мен бәрін тексердім, зерттедім бәрін, салыстырдым аға. Сіздер Ақтауға кетіп қалмайсыз, соны шешіп кету керек еді сол кезде. Мен үйіме жинап бәрін соны шештім үйде. Парақат деген адамның дым керегі шығады, онда Ерман қосты. Оны үйден қуып жібердім мен. Әңгімені басқа жаққа бұрып отыр просто. Мен бірақ Ерманға айтпадым, сондай ақша алсаң, неге ондай қылдың үндемедім. Ренжісіп қалармыз деп. Ол ақша алғанын Наурыз біледі. Аман біледі. Жаңа Германиядағы бала біледі. Ақшаны маған Наурыз айтқан жоқ 180 мың алды деп. Аманның өзі айтты маған. Аман мені екі күннен бір сөйлестіріп па мен. Мына Ерман деген адам Алматының бәрін бытысын шығарып кетті бірлігін. Тым жақсы болып бірлесіп отырайық бәрі Алматыдағы балалар. Алматыда ауыз бітігі жоқ қазір. Алматыға енді келсеңіз далада қаласыз деп ойлаймын осы. Биттасы оғыры, кәззап. Аман. Aman shurdik. Ikkinchisi Hizbiy, Hizbishka. Ani chiqib gapiradi, soqoli bor. Uchinchisi vashi o'zi bilmaydi, tentak alkogolik. Yana bittasi u, yana bittasi bu. Bilmayman, qanaqadir bular jinoiy guruhmi? Bitta narsani to'g'ri tushunib olinglar. Bular shottaligida ham xalqqa foydasi tegmagan odamlar. Hozirgi kunda o'zini manfaati uchun harakat qilib faqat odamlardan manipulyatsiya qilib odamlarni shundan foydalanishyapti xolos. Yo etinglar, foydasi tegdimi shularni? Bir on marta bo'lsa ham. Erkaklar ayniqsa, erkak bo'lib tan olinglar. Shu amalni oldin taniganmisizlar? Foydasi tegganmi o'sha odam? Bag'dadchi taniganmisizlar? Foydasi tegganmi? Ey, qolganlarini ham hisobini olib chiqinglar. Nega hozirgi kunda bizni do'stligimizni, bizni birligimizni ko'rolmay o'tiribdi. Chunki bularga pul to'lashyapti. Tepadan amanga. Aman siyosiy qochqinni olib soqqaga o'tiradigan odam. Ertaga u yo'q o'sha Xitoy yoki o'sha Amerika o'tbotga shundoq kirib oladi Qoraqalpog'istonga. Qulchilik ana o'shanda bo'ladi. Yo'q, bular aytayotgan ana osmondagi sun'iy narsalar yo'q. Hammasi yo'q. Isbotlab berdimmi? Shuncha Qoraqalpog'istonga borib bu ifloslarni yolg'onchiligini isbotlab berdim-ku. Eski videolarni ko'rib, hammasini tahlil qilib chiqsanglar bo'ladi. Bular o'zini manfaati uchun xalqni o'ylash yo'q. Xalqqa oldin ham foydasi tegmagan, kecha ham foydasi tegmagan, bugun ham tegmayapti, ertaga ham tegmaydi. Eng asosiysi hozirgi kunda ikki millatni bir-biriga qayrab fitna chiqarish. Bu ifloslarni gapiga kirmanglar. Do'stlikni yo'qotish kerak emas. Do'stlikni mustahkamlash kerak. Bir kuch birlikda. Kuch birlikda. Bu osmonda uchib yuribdi buni. Qo'lidan shashvar kelmaydi. Hech nima qila olmaydi. Lekin odamlarni mamlakatiga o'tirib, ertaga kimdir buni ketidan qamalib ketishi mumkin. Kimdir millatchilik qilib ko'chada urush janjal chiqarishi mumkin. Kimdir bir yomon yo'lga kirib ketishi mumkin. Men xavotirim mana shunda. Ulaku it. It.
itligicha akillab yuraveradi chekkada. Xalqi g'amini, xalqi tashvishini yeydigan odam oringlardan chiqsin. Ichinglardan chiqsin. Xalqni o'ylaydigan odamlar tashqarida yurib, video orqali hammaga karillamaydi. Ichkarida turib, mana masjidning o'zida xalqi g'amini yeydi. Yuguradi, yeladi xalqim deydi. Lekin chekkadagi bironta it bu ishni qilmagan qilmaydi ham. Esinglarda tursin. U sizlarga berayotgan orzu, g'oyalar, u osmon. Unga yana o 100 yilda ham qilib bo'lmaydigan narsalarni bular biz 1 yilda, 2 yilda qilib tashaymiz deb havoyi gaplar bilan odamlarni aldash bilan ovora. Shu uchun bu ifloslarni gapini kamroq eshitib, o'zingizlarni kelajagingizni to'g'rilash uchun mustaqil qadam bosib harakat qilinglar. Avvalambor do'stligimiz, oqibatimiz yo'qolmasin. Hech qachon Qoraqalpoq millati va O'zbek millati bir-biriga qarshi bo'lmasin. Chunki bu eng yomon narsa. Bu bizni ichimizda uji nizo chiqarish. Nizoni keragi yo'q. Jo'sinam, keragi yo'q. Bu ifloslar hech nima qilib bermagan, qilib bermaydi. Kelajakka harakat qilinglar. Intilinglar, o'qinglar, izlaninglar, ishlanglar. Biznes rejalar, boshqalar, g'oyalar. Hamma narsa qilsa bo'ladi. Hamma narsa o'zingizlarning qo'lingizda. Muhimi harakat. Harakat bo'lmasa, riskavat qilishni bilmasanglar hech narsaga erisha olmaysizlar. Mana mana shunaqa Aman Tursukka yoki mana bu Bag'dodga Alqashga o'xshaganlarning gapini eshitib, o'zingizlarni vaqtingizni ketkizib, umringizni ketkizib, yo'q narsani ketidan uchib ketasizlar. Ozod, hammamiz ozod, hammamiz birday yashayapmiz. U yo taraf ham, bu yo taraf ham bir-biridan oshiqchi, bir-biridan yoki kam emas, bir xil. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Gapim faktmi? Fakt. Shu uchun oqibatimiz yo'qolmasin. Bir-birimizga mehrli bo'laylik, bir-birimizni qo'llab-quvvatlaylik, yaxshilikka chorlaylik, podeshka qilaylik. Kuch birlikda. Hammangizga e'tiboringiz uchun rahmat. Ishingizga rivoj, uyingizga baraka. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.